Iqtisodiyot bu faqat raqamlar emas, balki biz har kuni his qiladigan hayotimizdir. Iqtisodiy o'sish potensial darajasi 4-5% bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib u 6-7% ni tashkil qilgan. Muhim yo'nalish bu raqobat va xususiy sektorni rivojlantirish. Tadqiqotingizda mahsuldorlik o'sishi cheklangani qayd etilgan. Markaziy bankning maqsadi iqtisodiy o'sishni cheklash, to'xtatish, pasaytirish emas, balki uni barqaror uzoq muddatli bo'lishini ta'minlash uchun Markaziy bank pul kredit siyosatini olib boradi. Bizni kuzatishda davom eting. Iqtisodiyot bu faqat raqamlar emas, balki biz har kuni his qiladigan hayotimizdir. U qay darajada tez yuryapti va bu bizga qanday ta'sir ko'rsatyapti? Keling, Insight'da bugun shu haqda gaplashamiz. O'zbekiston iqtisodiyoti so'nggi yillarda yuqori sur'atlarda o'sayotganligi hech kimga sir emas. Ammo muhim bir savol bor. Bu o'sish iqtisodiyotning tabiiy imkoniyatlariga mosmi yoki u allaqachon ortiqcha yuklamalar bilan ishlayaptimi? Makroiqtisodchilar buni potensial o'sish va ishlab chiqarish tafovuti degan tushunchalar orqali baholaydi. Yaqinda Markaziy bankning pul kredit siyosati departamenti mas'ul xodimi Ruslan Yakovlev tomonidan O'zbekiston iqtisodiyoti uchun potensial yalpi ichki mahsuloti va ishlab chiqarish tafovutini baholashga bag'ishlangan tadqiqot tayyorlandi. Unda mamlakat iqtisodiyotining potensial o'sishi 6-7% atrofida ekani, shu bilan birga so'nggi yillarda iqtisodiy faollik potensial darajadan yuqoriroq darajada shakllanayotgani qayd etilgan. Bu aslida nimani anglatadi? Bu yaxshi yangilikmi yoki inflyatsiya nuqtai nazaridan ehtiyotkorlikni talab qiladigan signalmi? O'zbekiston 8-9% barqaror o'sish darajasiga chiqish uchun nimalar o'zgarishi kerak? Shu va boshqa muhim savollar yuzasidan bugun tadqiqot muallifini Insight'ga taklif etganmiz. Assalomu alaykum Ruslan, Insight'ga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Taklif qilganlaringiz uchun rahmat. Ruslan, agar O'zbekiston iqtisodiyotini avtomobil deb tasavvur qilsak, bugun u qanday tezlikda harakat qilyapti? Iqtisodiyotning tabiiy tezligi nima va potensial iqtisodiy o'sishni oddiy insonga qanday qilib tushuntirish mumkin? Savolingiz juda o'rinli. Haqiqatan ham iqtisodiy o'sish, yalpi ichki mahsulot, iqtisodiy faollik degan tushunchalarni juda ko'p uchraymiz va nisbatan ularni yaxshiroq tushunamiz. Shu bilan birga Markaziy bankning nashrlarida, masalan, pul kredit siyosati sharhida o'quvchilarimiz yalpi ichki mahsulot tafovuti, ishlab chiqarish potensial darajasi degan tushunchalarni ham uchrab turadi va ularni tushunishda ayrim bir qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Biz birinchi navbatda bu ko'rsatkichlarni kuzatilmaydigan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar deb hisoblaymiz. Chunki ularni to'g'ridan to'g'ri statistik usullar bilan baholab bo'lmaydi va iqtisodchilar ko'proq ularni ekonometrik yoki tarkibiy, yarim tarkibiy modellar orqali baholab boradi. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, ko'plab mamlakatlarning markaziy banklari, moliya, iqtisodiyot vazirliklari aynan mana shu konsepsiya va ko'rsatkichlardan foydalanib makroiqtisodiy siyosatni ishlab chiqishadi. Va keling, hozir siz juda to'g'ri misol keltirdingiz. Agar O'zbekiston iqtisodiyotini avtomobil bilan qiyoslasak, har bir avtomobilning o'zining qulay tezligi bo'ladi. Qulay tezlik deganda bu qanday tezlikki? Misol uchun, dvigatel zo'riqmaydigan, tormoz tizimi yaxshi ishlaydigan, yoqilg'idan samarali foydalanganda va eng muhimi, uzoq masofani avtomobil barqaror bosib olsa, mana shu avtomobil uchun qulay tezlik hisoblanadi. Endi tasavvur qilaylik, avtomobil yuqori tezlik bilan harakatlanyapti. Bunda birinchi navbatda avtomobil qismlari tezroq eskiradi. Ikkinchi navbatda tasavvur qilaylik, siz haydovchi bo'lib turib, oldingizda kutilmagan hodisa yoki to'sqinlik paydo bo'ldi. Bunda siz tormoz bosishga yoki qandaydir bir boshqa chora ko'rishga imkoniyatingiz cheklanib qoladi. Aksincha, agar avtomobil juda sekin harakatlansa, bunda siz yoqilg'ini samarasiz ishlatasiz. Ikkinchidan, muhim bir uchrashuvingiz bo'lsa, unga kechki borasiz va maqsadingizga yetmaysiz. Endi mana shu misolni
analogiyasini iqtisodiyotimizga proyeksiya qilib ko'raylik. Iqtisodiyot uchun tabiiy tezlik bu uning potensial darajasi va buni biz potensial iqtisodiy o'sish deymiz. Potensial iqtisodiy o'sish bu inflyatsion bosimni yuzaga keltirmasdan iqtisodiyotda bor resurslarni tabiiy ravishda unumli va qo'shimcha yuklamasiz foydalangan holda uzoq muddatli iqtisodiy o'sish hisoblanadi. Endi yalpi ichki mahsulot tafovutiga to'xtaladigan bo'lsak, bu amaldagi iqtisodiyotda kuzatiladigan iqtisodiy o'sish va potensial darajani o'rtasidagi tafovut, farq hisoblanadi. Misol uchun 2025-yilda amaldagi yalpi ichki mahsulot o'sish sur'ati 7,7% ni tashkil qildi. Bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra potensial iqtisodiy o'sish 6-7% atrofida shakllangan. Bu degani iqtisodiyotda ma'lum bir musbat yoki ijobiy yalpi ichki mahsulot tafovuti vujudga kelgan. Tadqiqotingizga ko'ra O'zbekiston iqtisodiyotining potensial o'sishi 6-7% atrofida shakllangan. Bu qanday ko'rsatkich va uni boshqa davlatlar bilan taqqoslaganda qanday manzara kasb etadi? Tadqiqotimizga ko'ra aytib o'tganimdek, potensial yalpi ichki mahsulot o'sish sur'atlari 6-7% ni tashkil etgan. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, bu ko'rsatkich statik emas, bu dinamik ko'rsatkich yillar davomida o'zgarib boradi. Endi so'nggi 10 yillarga nazar soladigan bo'lsak, agar 2017-yilda hisob-kitoblarimizga ko'ra iqtisodiy o'sish potensial darajasi 4-5% bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib u 6-7% ni tashkil qilgan. Boshqa mamlakatlar bilan taqqoslasak, albatta bu juda yuqori ko'rsatkich. Ko'plab hisob-kitoblarga ko'ra, albatta rivojlanayotgan davlatlarning iqtisodiy o'sishini taqqoslashimiz kerak. Rivojlangan davlatlarda bu 1-2%, rivojlanayotgan davlatlar uchun bu 3-5%. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, potensial daraja har bir iqtisodiyotning o'zining xususiyatidan kelib chiqib baholanadi va bu yerda bir nechta omillar ta'sir qiladi. Birinchi navbatda bu demografik o'zgarishlar. Demografiya juda muhim o'rin tutadi va bilamizki, so'nggi yillarda O'zbekistonda demografik o'sish yillik 1,8% atrofida shakllangan. Bu degani kelgusida mehnat bozoriga yiliga har yili yangi ishchi kuchi kirib boradi va bu iqtisodiy o'sishning asosiy omili bo'lib qoladi. Albatta. Ikkinchi juda muhim ko'rsatkich bu kapital jamg'arilishi va investitsiyalar. Va bu yerda O'zbekiston uchun juda ko'p ishga solinmagan resurslar bor va tarkibiy siyosat jihatdan ma'lum bir zaxiramiz paydo bo'ldi. Shuning uchun bugungi kunda ko'rib turibmizki, ko'plab investitsiyalar aynan infratuzilmaga yo'naltirilmoqda va bu ham iqtisodiy o'sishni qo'llab-quvvatlayapti. Shu o'rinda uchinchi asosiy omil va navbat bo'yicha bu muhimligi bo'yicha bu oxirgi emas, bu unumdorlik hisoblanadi. To'g'ri, biz resurs kiritishimiz mumkin iqtisodiyotga, ishchi kuchi, investitsiya, kapital, lekin shu bilan birga bizning asosiy maqsadimiz yuqori o'sish emas, balki mana bu yuqori o'sishni 10 yil, 20 yil davomida saqlab qolish maqsad bo'lishi kerak. Va bu yerda eng muhim omil albatta unumdorlik yoki iqtisodiyot samaradorligi hisoblanadi. Bugun iqtisodiyot o'z imkoniyatlaridan yuqori ishlayotgani aytilmoqda. Bu yaxshi yangilikmi yoki ehtiyotkorlikni talab qiladigan signalmi? Umuman olganda, agar bu holat uzoq davom etadigan bo'lsa, oddiy inson buni qayerda his qiladi va bu vaziyat nega odatda inflyatsiya orqali namoyon bo'ladi? Savolingiz uchun rahmat. Potensial iqtisodiy o'sishni odatda ishlab chiqarishning taklif omillari bilan qiyoslaydi. Talab omillari bilan taklif omillari o'rtasidagi farq bu tafovut deb hisoblanadi va bugungi kunda iqtisodiyotimizda talab omillari taklif omillariga nisbatan tezroq o'sib bormoqda va buni biz deyarli barcha sektorlarda kuzatib boryapmiz. Misol uchun kreditlash jarayonlari faollashgan, byudjet tomonidan fiskal rag'batlantirishlar bo'lyapti, investitsion faollik yuqori, ham tashqi ham ichki, qurilish jarayonlari, shu bilan birga
korxonalarning foydasi yuqori bo'lib qolmoqda, aholini daromadlari keskin oshgan, pul o'tkazmalari yuqori sur'atlarda o'sgan. Bular hammasi taklif omillaridan ko'ra tezroq o'sib, ma'lum bir inflyatsion bosim keltirmoqda. Albatta yuqori talab bo'lishi bu juda yaxshi holat. Chunki agar boshqa mamlakatlarga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda ko'plab iqtisodiy muammolar aynan talab zaiflashuvi yoki sustligidan bo'lmoqda va iqtisodiyotimizda umuman iqtisodiyotda talab va taklif o'rtasidagi nomutanosibliklar va aytib o'tganimdek mana bu potensial ko'rsatkich yoki tafovutlar kuzatilmaydigan bo'lsa ham oqibat ular qayerdadir baribir ham namoyon bo'ladi va birinchi navbatda bu inflyatsiyada ko'rinadi, narxlar darajasida va savolingizda qayerda his qiladi degan savolingizga narxlar o'sish sur'atida aynan avtomobil sotib olish, uylarni sotib olish, kundalik tovar xizmatlarni iste'mol qilishda mana bu jarayon namoyon bo'ladi. Eng birinchi qaysi sohada seziladi? Qaysi soha his qiladi buni? Agar xalqaro moliyaviy institutlarning hisobotlariga qaraydigan bo'lsak, ular bizning iqtisodiy o'sishimizni asosan investitsiyalar kiritilishi, kapital jamg'arilishi ko'rinishda namoyon bo'lganligini aytishadi va investitsiyalar haqiqatan ham juda muhim omil hisoblanadi va bu yerda investitsiyalarimiz ikki turda juda yaxshi namoyon bo'lgan. Birinchisi bu bino, inshootlar qurilishida, ikkinchisi bu mashina uskunalarda. Va bular hammasi ma'lum vaqtdan keyin unumdorlikka ta'sir qiladi. Lekin shu bilan birga iqtisodiy sikl bilan birga investitsiyalar ham keskin o'zgaruvchi ko'rsatkich va ular iqtisodiy sikl bilan, iqtisodiy o'sish bilan deyarli bir xil harakatlanadi. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, agar investitsion faollik sekinlashadigan bo'lsa, bu yerda investitsiyalarning kiritilgan iqtisodiyotga investitsiyalarning unumdorlikka vaqtida transformatsiya bo'ladigan bo'lsa va xususiy sektorni bu yerda o'rni oshib borsa, bunda albatta iqtisodiy sekinlashuv nisbatan mo'tadil bo'ladi. Tadqiqot natijalariga ko'ra, xizmatlar sohasi iqtisodiy faollikni o'ziga xos barometri hisoblanadi. Nima uchun aynan shu tarmoq iqtisodiyotdagi o'zgarishlarga eng tez javob qaytaradi? Tadqiqotimizda turli xil yondashuvdan foydalanib keldik. Shu jumladan yalpi ichki mahsulotning tafovutini sohalar kesimida ko'rib chiqdik va eng yuqori o'zgaruvchan soha aynan xizmatlar bo'ldi va siz aytib o'tganingizdek, xizmatlar iqtisodiyotning haqiqatan ham barometri hisoblanadi va agar qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston iqtisodiyotining tarkibiga xizmatlar keskin, xizmatlar ulushi oshib bormoqda va bu yerda iqtisodiyotda tarkibiy o'zgarishlar bo'layotganidan dalolat beradi. Va shu bilan birga xizmatlar iqtisodiyotda talab omillarini juda yaxshi ko'rsatib beradi. Chunki birinchi navbatda ular yuqori kapital, yuqori moliyaviy xarajatlar, mashina uskunalarni talab qilmaydi va nisbatan bozorga kirish yengilroq kechadi. Shu bilan birga nisbatan nisbiy narxlar boshqa sohalarga, sanoat, qurilishga qaraganda ular ham nisbatan pastroq bo'ladi va oxirgi so'nggi yillarda ko'rib turibmiz, aholi daromadlari oshib bormoqda va daromadlar oshib borgan sari xizmatlardan foydalanish aholining keng qatlamida kuzatiladi. Va yana bitta muhim xususiyati xizmatlarni ular shu zahoti iste'mol qilinadi. Iste'mol talabi paydo bo'ldimi, u shu zahoti yuzaga keladi va iste'mol qilinadi. Misol uchun, kafe, restoranlarda yoki go'zallik salonlarida xizmat ko'rsatish shu zahoti ko'rinadi, iste'mol qilinishi ko'rinadi. Shuning uchun xizmatlar talabni aks ettiruvchi muhim omil hisoblanadi. Tadqiqotingizda mahsuldorlik o'sishi cheklangani qayd etilgan. Bu aslida nimani anglatadi? Tadqiqotimizda haqiqatan ham so'nggi yillari resurslar
jalb qilinishi iqtisodiyotga oshgan. Misol uchun mehnat bozorini ko'radigan bo'lsak, agar 2021-yildagi ishsizlik darajasi 9,6% ni tashkil qilgan bo'lsa, 25-yilga kelib ishsizlik darajasi keskin pasaygan. 2 barobarga pasayib 4,8% ni tashkil qildi. So'nggi yillarda investitsiyalar kiritilishi ham iqtisodiyotga taxminan 1,8 barobarni tashkil qildi. Shu bilan birga iqtisodiy o'sishimiz misol uchun so'nggi 3 yilda 21% ga oshgan. Va resurslarning iqtisodiyotga kiritilishi bu tabiiy holat va rivojlanayotgan davlatlar uchun bu tabiiy holat. Shu bilan birga bizning asosiy maqsadimiz endi har bir ko'proq resurs kiritish emas, har bir kiritgan 1 so'm investitsiyamiz yoki har bir ishchi kuchini dan ko'proq mahsulot, tovar yoki xizmat ishlab chiqarishni kutishimiz kerak bo'ladi va unumdorlik bu ham ko'rinmas bir ko'rsatkich, kuzatilmaydigan bir ko'rsatkich va Nobel laureati Pol Krugmanning juda yaxshi bir iborasi bor. Agar o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsam, iqtisodiy o'sish uchun qisqa muddatda unumdorlik bu bitta yagona omil emas, lekin uzoq muddatda bu omil yagonaga aylanadi. Unumdorlik juda muhim, chunki misol uchun agar misol keltiradigan bo'lsam, ikkita ishchi 15 ta mahsulot ishlab chiqargan bo'lsa, unumdorlik oshishi nimada kuzatiladi? Birinchi navbatda yangi texnologiyalarni kiritilishida, ikkinchisidan ish jarayonlarini optimallashtirish, ularni tartibga solish, uchinchidan ishchi kuchini kvalifikatsiyasini yoki malakasini oshirish, ularni bilimini oshirish orqali kelgusi yillarda masalan deyarli 10 ta emas 15 ta mahsulot ishlab chiqish, xuddi o'sha ikkita ishchi, ikkita resurs ishlatgan bo'lsak, endi chiqishda ko'proq mahsulot ko'rishimiz mumkin. Tushunarli. O'zbekiston aholisini o'sishi haqida, demografik omillar haqida ko'p tilga oldingiz. Demografiya iqtisodiy o'sish uchun imkoniyatmi yoki chaqiriqmi? Nima deb o'ylaysiz? Demografiya O'zbekiston iqtisodiyoti uchun ham imkoniyat, ham mas'uliyat. Aytib o'tganimdek, demografik va hozirgi demografik siklda biza o'suvchi nuqtada joylashganmiz va bu yerda eng muhimi ta'lim hisoblanadi va demografiyada ko'rib turibmiz, umuman ishsizlik darajasi pasayishi, ta'lim qamrovini oshishi, shu bilan birga ta'lim sifatini oshishi, bundan tashqari chet el mamlakatlardan malaka oshirib kelish, bular hammasi ta'sir qiladi va iqtisodchilar buni demografik dividend deyishadi va aynan demografiya o'sayotgan mamlakatlarda aynan mana shu demografik dividenddan foydalanish muhim hisoblanadi va bu yerda aytib o'tganimdek juda muhim rol ta'limga ajratiladi. Haqiqatan ham demografik vaziyatimiz bugungi kunda o'sishimiz nafaqat mintaqada, balki butun dunyoda yuqori sur'atlarda o'sib kelmoqdamiz. Shu bilan birga demografik vaziyatdan to'g'ri foydalanib, mehnat bozorini tartibga solish, bu yerda aynan oldinroq boshlab ta'lim tizimini ham uzoq muddatli strategiyasini ishlab chiqish juda katta foydali va iqtisodiy o'sishga juda katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Agar O'zbekiston kelasi 10 yilda barqaror 8-9% o'sishga erishmoqchi bo'lsa, u holda qaysi sohalarda eng muhim o'zgarishlar amalga oshirish kerak deb o'ylaysiz? Bu yerda men yangi bir narsa aytmasam kerak. Butun dunyoda tajribadan kelib chiqib universal retseptlar deymiz yoki bir muvaffaqiyat yo'llari bor. Asosan 4 ta yo'nalishni belgilashadi. Birinchi bo'lib bu inson kapitali va bu yerda aytib o'tganimdek demografik va ta'lim bilan bog'liq masalalar. Ikkinchi navbatda bu
texnologiyalar va innovatsiyalar va ko'rib turibmiz bugungi kunda aynan raqamlashtirish jarayonlarining jadal rivojlanishi, shu bilan birga sun'iy intellekt, bulardan ham to'g'ri va vaqtida foydalanishimiz bu iqtisodiyot uchun juda katta samara olib keladi. Uchinchi muhim yo'nalish bu raqobat va xususiy sektorni rivojlantirish. Iqtisodiyotda xususiy sektor bo'lishi, shu bilan birga raqobatni rivojlantirishi umuman iqtisodiyotda resurslarni samarali taqsimlashga yordam beradi va samarali iqtisodiyotni shakllantirishga ham xizmat qiladi. Va to'rtinchi muhimligi bo'yicha yana bir bor oxirgi bo'lmagan narsa bu institutlarni yaxshilash. Bu eng muhimi nazarimda. Eng muhimi institutlar, bu yerda qoidalarni o'rnatish, ularni qo'llab-quvvatlovchi mexanizmlarni yaratish ham muhim rol o'ynaydi. Siz tadqiqot muallifi sifatida umuman O'zbekiston iqtisodiyoti haqida ushbu tadqiqotni qanday xulosa bilan yakunlagan bo'lardingiz? Birinchi navbatda iqtisodiy o'sish yuqori bo'lishi kerak, lekin shu bilan birga barqaror va uzoq muddatli va bu yerda aynan Markaziy bank roli haqida ham aytib o'tmoqchimanki, Markaziy bankning maqsadi iqtisodiy o'sishni cheklash, to'xtatish, pasaytirish emas, balki uni barqaror uzoq muddatli bo'lishini ta'minlash va bu yerda 2020-yildan boshlab inflyatsion targetlash rejimida Markaziy bankning maqsadi 5% inflyatsiya bo'lgan va mana bu barqaror iqtisodiy o'sish aynan past va barqaror inflyatsiya bilan munosib bo'lishini ta'minlash uchun Markaziy bank pul kredit siyosatini olib boradi va barcha choralarni ko'rib boradi. Sizga bugungi suhbat uchun, mazmunli suhbat uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Kelgusi tadqiqotlaringizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. Biz Insight loyihasi orqali Markaziy bank faoliyatiga oid eng qiziqarli kontentlarni sizga taqdim etib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.